Çünkü Allah Teala اَرْرِجَالُ قَوَّامُونَ عَلَى النِّسَى بِمَا فَضَّلَ اللّٰهُ بَعْضُهُمْ عَلَى بَعْضٍ وَبِمَا اَنْفَقُوا مِنْ اَمْوَالِهِمْ Erkekler, ayollar üstüden aile başlığı sıfatı da daim kaim turguçiler. Sebep, Allah Teala ularını ayrımlarını, yani erkeklerini ayrım ayollardan, yani ayollardan Allah Teala hususiyetli ve artık kılıp koydu. Mana şunun için erkekler özlerinin malu mülklerinden ayollarına nafaka kılıp duruşlukları kere. Demek nafaka kimini boynudu? Erkekini boynudu. Nema için Allah Teala erkekini faziletli kılıp koydu. Ve mana şu hususda bayram kunlarda ham ayollarına nafakada, yaxshilikda insan yordam bermoqligi. Ve fazilet so'ramoqligi ve her üründe bugünkü kunda ko'p muammolar. Ayollar masalasida, opalarımız, singillarimiz masalasida, onalarimiz masalasida bo'layotgan voqealar, hodisalar, fazilatlar. Mana shularni her bir oila boshlig'i inshaalloh joyiga qo'ymoqligi kerak. Demak, payg'ambar sallallohu alayhi va sallam bejizga aytmadilar. Kimni 3ta qizi bo'lsa, uni tarbiyalab egalariga topshirsa, nafaqat 3ta qizi. 3ta singlisi bor, 3ta opasi bor, masalan. Ularni holidan xabar olib, har birlarini hurmatlarini joyiga qo'yib, ulardan yaxshilik istab, ularni haqlariga duo qilishlik insonlarni jannatiylardan qiladi va men bilan jannatda mana bunda, ya'ni yonma-yon bo'ladi deb payg'ambar sallallohu alayhi va sallam aytdilar. Bir sahobiy turdi, ey Rasululloh sallallohu alayhi va sallam. Ikkita bo'lsa-chi dedi. Rasululloh sallallohu alayhi va sallam ikkita bo'lsa ham mayli dedilar. Shunda uchlaridan uchinchi sahobiy aytdiki, meni bitta qizim bor edi. Bir qizim bor edi. Lekin men Rasulullohdan so'rashdan uyaldim. Ya'ni ey Rasululloh, uchtani tarbiyalab egasiga topshirsa jannati. Bittasi turdi, ey Rasululloh, menda ikkita bor. Ikkita-chi deganda, ikkita ham dedilar. Rasulullohni shashtlari shunday ediki, agar men uyalmasam, ey Rasululloh, bitta bo'lsa-chi desam, bitta bo'lsa ham deb aytardilar. Men lekin so'rashlikdan uyaldim dedi sahobiy. Ya'ni ayollarning masalasi juda mushkul. Ayollarning tarbiya masalalari juda mas'uliyatli. Ayollarimizning bugungi kunda odobli, farosatli, ilmli, aqlli, taqvoli bo'lishliklari otalar uchun katta sharaf. Akalar uchun katta sharaf. Yoki Alloh taolo fazilatli qilsin u oila uchun Alloh taolo bergan katta narsalardan. Shuning uchun uning mukofoti nima? Jannat va jannat bilan birga Rasululloh bilan yonma-yon bo'lish. Agar bu mas'uliyatsiz, oddiy narsa bo'lganda Rasululloh sallallohu alayhi va sallam bunday targ'ib qilmagan bo'lardilar. Demak, bu hazil gap emas, bu oddiy ish emas, yoki bitta harakat bilan egallanadigan narsa emas. Bu uchun mehnat kerak. Bu uchun xizmat kerak. Bu uchun yillar mashaqqat tortish kerak. Va mana shu mashaqqatli ishlarda bosh bo'lgan oila boshliqlari, akalar, ukalar, ya'ni erkaklar bunga mas'ul ekanligini payg'ambar sallallohu alayhi va sallam va Alloh taolo Qur'oni Karimda marhamat qilib qo'ydi. Payg'ambar sallallohu alayhi va sallam hadisda innaman nisa shaqoiqur rijal, Imom Abu Dovud rivoyat qilgan hadisda albatta ayollar erkaklarning tug'ishganlari degan ma'noda hadisda bardavom bo'ldilar. Kimning masalan qiz farzandi dunyoga kelsa, otalar uncha xursand bo'lmaydi. Yoki 2-3 qizi bo'lib Alloh taolo ularga o'g'il bermasa, ota kuyinib yuradi. Menda bir o'g'il yo'q, bir merosxo'r yo'q, bir davomchi yo'q degan ma'nodagi gaplarni eshitamiz. Bir savol birodar. Sizni 4ta o'g'lingiz bor. Qizingiz yo'q. Meni naslimni davomchisi bor deb xursand bo'lib yurgan otalar. Alloh taolo o'g'illaringizga farzand bermasa-chi? Bir xonadonni bilamiz. 3ta o'g'il, 3ta qizdan keyin Alloh taolo unga bir o'g'il berdi.
ota juda o'zida yo'q xursand. Alloh taolo bergan ne'matga shukronada juda xursand bo'lib, juda katta ilinjda hayot guzaronlik qildi. O'g'il 18 yoshga yetganda avtohalokatga uchratida o'ldi. Uylanmay turib. Bunda qanday ma'no bor? Agar Alloh taqdir qilsa, maqsad dunyoda jannatga kirish, Allohning jamolini ko'rish, solih amallarda bardavom bo'lish, Alloh bizga farzand berishligidan maqsad biz vafot etgandan keyin haqqimizga bir duogo'ylar qoldirish. Qiz bo'lsa nima bo'libdi? Alloh taolo bizga 4 ta qiz bergan, 6 ta qiz bergan. Qizlarimizning farzandlari qori, masalan. Mashalloh. Shunday bo'lishligi mumkin. Shunday qizlarni Alloh taolo taqdir qiladi, karrot o'g'illardan ziyoda. Shunday oilalarni bugun ko'rdik. Alloh taoloni o'zi fazilat bersin, Alloh taoloni o'zi yaxshilik bersin. Chunki bugun shunday janozalarni ustiga guvoh bo'lyapmiz. Kiyovlar kelinni onasini bugun qabrga qo'yibdi. O'g'il qayerda? O'g'li chet elda. Onasi ogohlantirgan, "Bolam, men mazam bo'lmayapti, bir kelasanmi?" desa, "O'laman deb qo'rqityapsiz, men bora olmayman, mening ishlarim ko'p" degan javoblarni beryapti. U ne umidda mumkin o'g'illar katta qilgan. Shuning uchun birodar, shunday narsa bor. Alloh taqdir qilganini olamiz. Yozilgan bo'lsa, nega xafa bo'lamiz? Bitilgan bo'lsa, Alloh taoloning taqdiroti qalam qurgan bo'lsa, nimadan bugun hovliqasiz? Nimadan taajjub qilasiz bugun? Shuning uchun Alloh taolodan haqqoniy ravishda mu'min banda taqvo qilsin. Bular o'g'illar, erkaklar, ishlar, tijoratlar bir sabab. Mana shuning uchun Alloh taolodan har birlarimiz yaxshilik ilinjida ibodatda bardavom bo'laylik. Shu shunday ibodatki, biz vafot etgandan keyin farzandimiz o'g'ilmi, qizmi, nevaramiz qizmi, o'g'ilmi farqi yo'q. Bizni haqqimizga duo qiladigan darajada salohiyatli bo'lsin. Va bugun biz erkaklar, oila boshliqlari bugun bir himmat qilib o'zimiz qiz farzandlarimiz asosiy, ayollarimiz asosiy. Ularni o'qitaylik biz bugun. Biz bugun katta urg'u va katta ehtimolni erkaklarga qaratdik. O'g'illarga qaratdik. Lekin o'g'lingizni o'qitib bir kishini o'qitgan bo'lasiz. Qizingizni o'qitib butun jamiyatni o'qitgan bo'lasiz bugun. Uning odobli bo'lishligi, uning salohiyatli bo'lishligi, jamiyatga manfaatli bo'lishligi, ertaga farzand tarbiyasining masalalari. Va shu bilan birgalikda ayollarimizga diniy va dunyoviy ilmlarni o'rgatish. Bir tomonlama emas, har ikkisini bir qo'liga dunyo, bir qo'liga dinni berib, ularga yaxshi, go'zal fazilatda bardavom bo'lishligimiz. Va salohiyatli onalardan salohiyatli farzandlar tug'ilmog'ini Alloh taolodan so'ramoqligimiz kerak.